O'gay onamniki? O'gay onangiznikimi? Xabarlari bormi? O'g'irlab kelmayapsizmi? Yo'q, bor. O'rtoqdek bo'lib ketganmiz-ku. O'rtoqdek bo'lib ketgansizlar? Yoshlari siz bilan tengmi? Почти. Почти? Да. Rostdan. Okam sho'x ekanlar-da. Конечно. O'zingiz ham tilla sotaman deb sariq kiyimlarni kiyib kelibsiz. Aytmang. Yarashadi menga. Молодец. Qani? Yana nimalar bor? Bunisini ham ko'ringchi. Hop. Bu ham 750 probada. Oxirgisi uzugim. Hop, uzugingiz. Uzugingiz ham 750 proba. Hop, toshlarini cho'ta brilliantga o'xshamayapti toshlari. Tekshirib ko'ring. Tekshirib ko'ramiz. Hop, ichkariga kiramiz. Tarozlarimiz bor. Tarozlarni tortib, brilliantlaringizni tekshirib, brilliant brilliant emasligini bilib, Odam ko'p. Narxlab beramiz. Do'koningizda. Shu olib chiqing tarozini. Bo'ldi, muammo yo'q. Olib chiqamiz. Tezroq bo'lsangiz, ketishim Tez tez. kerak. Tez tez qilish kerak bo'lsa, bo'ldi. Hop. Bo'yningizdigini sotmaysizmi? Yo'q, bu yigitim подарка qilgan, sota olmayman. Bo'ldi, bo'ldi. Mana siz aytgandek bo'lyapti. Tarozlarni olib chiqdim. Hop. Tekshirib olamiz. Mana giralarimizni qo'ydik. 500 gramm ko'rsatyapti. Tarozlarimiz to'g'ri, standartdan o'tgan. Endi tillalarimizni qo'yamiz. 36 30 chiqdi. Hozir endi brilliant brilliant emasligini ko'ramiz tillalaringizni. Hech qanaqa reaksiya yo'q. Aytganimdek, brilliant emas bular. Biz adashmaymiz. Biz o'zi bitta ko'rganini o'zida bilamiz. Uzr, qo'limdan tushib ketdi. Mana artib, surtib qo'ydik. Toshini brilliant emasligini bildingiz, to'g'rimi? Yaramiz. Aldabdi-da mani onajonim. Endi onajoningizmi, dugonangizmi, yoshlari teng Qimmat ekan-ku. ketadi deb o'ylagandim. Ha. Yo'q, shundoq qimmatga ketadi. Chiroyli narxlarda hisoblab beramiz. 36 30 edi. Toshlari yarim ko'paytiramiz 1 million 300 dan. Qancha bo'ladi o'sha shunda? 45 million 240 ming chiqyapti. 46 million berasiz. 46 million bermaymiz. 40 Nega? 45 million 500 qilib beramiz. Qo'shing yana. Man Tekis chiroyli 46. zo'r narx qilib berdim. Tekis Buni 46 Biz Toshkentda bering. aylansangiz ham bunaqa narx qilib berisha olmaydi. Qilib bering. Man qilib beraman lekin. Qimmat Sizga olasizlar-yu. biz qimmat olamiz, lekin insof bilan yaxshi zo'r narx qilib berdim. 45 million 500 qilib beryapman. Mayli, bering. Pulni ham shu yerda sanaymi, ichkarida Конечно, sanaymiz shu ham? yerda sanaysiz. Ko'chaga, ha, toza havoda. Конечно. Mana pullaringiz 45 million 500. Pachka ekan hammasi, ichidan olib qolmadingizmi? Yo'q, unaqa orasidan pul Bo'pti, tortadigan sizga ishondim, sanamayman. Odatimiz yo'q. Rahmat. Sog' bo'ling.